assalomu alaykum hurmatli talabalar men shu andijon qishloq xo'jaligi instituti texnologiyalar institutini dehqonchilik va melioratsiya kafedrasi dotsenti o'rinboyeva gulcheraxonman sizlar bilan bugungi darsimizda dehqonchilik fanidagi fandan navbatdagi ma'ruza darsini o'taman demak bugungi maruza darsimiz ya'ni begona o'tlarni biologik guruhlari va hisobga olish usullari endi bu mavzuni o'tishda quyidagi rejalardan foydalanamiz demak ya'ni bunda birinchi navbatda begona otlarni demak klassifikatsiyasi ya'ni guruhlanishi undan keyin demak kamillik yillik begona otlar endi kamillik yillik begona otlarni mana ma'ruza davomida o'rganamiz demak efmear kuzgilar qishloqchilar, bahorgi begona otlar undan tashqari keyingi anaqamiz demak ko'p yillik begona otlar hamda begona o'tlarni hisobga olish va e, ularni e, tarqalishini e, hisobga olish va kartalashtirishni demak mana shu ma'ruzalar asosida o'rganamiz endi mana oldingi darslarda men sizlarga o'tganman ya'ni begona o'tlar deganda demak insonlar tomonidan ekilmaydigan madaniy ekinlar orasida o'sib ularga zarar keltiradigan o'simliklarga begona o'tlar deyiladi endi begona o'tlarni bugungi kunda o'zbekistonda yetmish ikkita oilaga mansub sakkiz yuz qirq bitta turi uchraydi endi shundan e, uch e, yuz o'n e, to'qqiztasi uch yuz yigirma ikkitasi ko'p yillik besh yuz o'n to'qqiztasi bir yillikka to'g'ri keladi bu e, demak juda yam katta ko'rsatkich endi bularga qarshi biz samarali kurashishimiz uchun albatta biz ularni guruhlarga bo'lib o'rganishimiz kerak begona otlarni e, guruhlarga bo'lish bo'yicha juda ko'p olimlar e, ilmiy tadqiqot ishlari olib borgan qaysidir olimlar ularni tarqalishiga qarab turib bo'lgan qaysidir olimlar ularni ko'payishiga qarab turib biologik guruhlarga bo'lgan lekin bu yaxshi samara bermagan keyinchalik begona o'tlar oziqlanish usuliga ko'ra ikkita katta biologik guruhga bo'linadi ya'ni bu ə, parazit va noparazit begona o'tlar endi parazit begona o'tlar deganda bitta narsani bilib olinglar mana o'simliklar asosan ikki yo'l bilan oziqlanadi ya'ni birinchi oziqlanishi bu ə, ildizi orqali shu tuproqdagi oziqa elementlar suvda erigan oziqa elementlarni ildizi orqali e, tortib olish orqali oziqlansa ikkinchisi esa demak havodagi e, havo orqali demak oziqlanadi yani, endi parazit e, begona o'tlarga keladigan bo'lsak e, bularni ildizi ham bargi ham bo'lmaydi ya'ni bular e, demak bargi va ildizi bo'lmaganligi uchun ular boshqa e, o'simliklarni ayniqsa madaniy ekinlarniga yopishib turib mana shularni hisobiga oziqlanadi ya'ni parazit begonutlar ham o'simliklarni qaysi organidan oziqlanishiga qarab turib ular poya parazitlari va ildiz parazitlarga bo'linadi ya'ni poya parazitlari deganda de demak asosan shu madaniy ekinlarni poya qismiga chirmashib olib shu poya qismdan kelayotgan oziqa elementlar bilan oziqlanadi endi poya parazitlari bizni o'zbekistonda judayam keng tarqalgan ayniqsa yani, poya mana zarbpechak degan begona begona o'timiz bor demak mana shu zarb shu poya parazitlarga misol bo'ladi endi poya parazitlar ham poyasini tuzilishiga ko'ra ikki xil bo'ladi mana dalada ham ko'rishimiz mumkin demak buni mahalliy tilda sariq chirmoq deydi ya'ni shu sariq chirmoqni ayrimlarini kuzatadigan bo'lsak poyasi ingichka bo'ladi ayrimlari esa yo'g'on bo'ladi demak bu poya parazitlarni o'zi ham ingichka va yo'g'on poyaliklarga E, poyaliklar ko'rinishda bo'lar ekan endi ildiz parazitga keladigan bo'lsak ildiz parazitlari bu e, asosan o'zbekistonda e, deyarli uchramaydi lekin bunga shumg'iya e, degan e, begona o't bor ya'ni shumg'iyani turlari bor mana kungaboqa shumg'iyasi bor misr shumg'iyasi bor tamaki shumg'iyasi bor demak mana shular demak e, poya parazitlariga misol bo'ladi demak bu poya parazitlari shu madaniy ekinlarni poyasiga chirmashib olib shu poyadan kelayotgan oziqa hisobiga demak oziqlanadi endi yani, noparazit begona otlarga keladigan bo'lsak noparazit begona otlar xuddi madaniy ekinlar kabi demak u mustaqil hayot kechira oladi ya'ni uni bargi ham poyasi ham bo'ladi shuning uchun u mustaqil hayot kechiradi ya'ni noparazit begona otlar o'zi vegetatsiya davrini ya'ni o'suv davrini davomiyligiga qarab turib bu uchga bo'linadi ya'ni bir yillik noparazt begona o'tlar ikki yillik noparazit begona o'tlar va ko'p yillik noparazit begona o'tlar endi bir yillik noparazit begona o'tlar deganda demak bularni vegetatsiya davri bir yil davom etadi ya'ni shu yilnida unib chiqib shu yilda hosilini berib nobud bo'lib ketadi endi yani, bugungi kunda o'zbekistonni paxta dalalarida bir yillik begona o'tlarni bugungi kunda bir yuz turi uchraydi endi bir yillik begona o'tlar ham o'z navbatida 4 guruhga bo'linadi mana ko'rib turibsizlar ya'ni bir yillik begona yani otlardan demak mana efimerlar birinchisi efimer o'zi nima efimer deganda mana bilamiz qish chiqib ketishi bilan kunlar isigunga qadar ya'ni shu mana qish chiqib ketgandan keyin bir yarim ikki oy o'zini vegetatsiya davrini davom ettiradida kunlar issib ketgandan keyin demak vegetatsiya davri tugaydigan o'simliklarga efimenlar deyiladi masalan bunga kiradi bizni mana o'zbekistonda eng ko'p tarqalgan lola qizg'oldiq ayniqsa mana adirlik e, joylarida yoki cho'llarda kuzatadigan bo'lsak erta bahorda davlat e, to'liq shu may, e, a, may e, ap, ma, mart aprel oylarida dala to'liq qip qizil lola bilan qoplangan bo'ladi demak mana shu lola qizg'oldoq ham demak efmer begona o'tlarga misol bo'ladi yoki bo'lmasam yana efmer begona o'tlarga biz misol qilishimiz mumkin yulduzot degan begona ot bor ya'ni yulduzot ham o'zbekiston o'zbekistonda juda keng tarqalgan demak bu ham shu efmer begona o'tlarga bo'linadi endi keyingi ki begona ot e bir yilik begona otlar keyingisi demak bu haqiqiy bahorgi begona o'tlar endi haqiqiy bahorgi begona otlarni o'zi ham bu bo'linadi ya'ni erta bahor bahorgi begona o'tlar hamda kech bahorgi begona otlarga bo'linadi endi, endi undan tashqari yana bir yillik begona otlarga kiradi demak qishloqchi qishlovchi begona o'tlar Qishloqchi begona otlar deganda demak kuzgi begona o'tlarni demak qishloq qishga o'tadigan oraliq zvinos hisoblanadi masalan bunlarga bizda eng ko'p tarqalgan mana jag'jag' agar qish issiq keladigan bo'lsa bilamiz qishda sovuq bo'lmaydi demak jag'jaq bemalol demak sovuq urmasdan chiqishi mumkin yoki boychechak degan begona o'timiz bor demak bu ham mana shu qishloqchi begona o'tlarga misol bo'ladi endi keyingi to'rtinchi turi bu kuzgi begona o'tlar ya'ni kuzgi bir yillik begona o'tlar endi kuzgi bir yillik begona o'tlarga asosan respublikamizda juda ko'p tarqalgan ya'ni kuzgi begona e, deganda demak 1 e, yillik va 2 yillik begona otlarni orasidagi oraliq zveno o'simligi e, hisoblanadi ya'ni bunga qaysi e, begona kiradi masalan bunga kiradi qurttena hammamiz bilamiz ayniqsa mana pilla baqadigan, e, demak dehqonlarimiz bor fermerlarimiz bor bular asosan shu e, pullarni e, boqib e, uni bostirayotgan paytda shu qurtini qurttena e, begona o'tni demak quritib mana shuni poyasiga bostiradi sababi qurttenada ipak qurti juda e, e, yam yaxshi o'zini ipagini o'raydi yoki bo'lmasam yana bu e, kuzgi begona otlarga kiradi bizda ko'proq demak yovvoyi supurgi degan begona o'timiz bor bu, bu ko'proq mana adirlik zonalari juda keng tarqaladi tarqalgan demak mana shu yovvoyi supurgi demak ikki yillik e, begona o'tlarga misol bo'la oladi e, kuzgi begona o'tlarga misol bo'la oladi endi e, keyingi noparazit begonotlarimizni demak keyingisi bu demak e, e, ikki yillik begona o'tlar ikki yillik begona o'tlar deganda demak vegetatsiya davri ikki yil davom etadigan demak begona o'tlarga demak ikki yillik begona o'tlar hisoblanadi e, endi ikki yillik begona o'tlar o'zbekistonda deyarli unchalik tarqalmagan lekin bedani yovvoyi e, turlari bor masalan xuddi bedaga o'xshaydi lekin bargini rangi qizg'ishroq e, sarg'ishroq bo'ladi keyin yashil rangdagisi ham bo'ladi lekin bedaga nisbatan bo'yi balandroq bo'ladi и e, sershox bo'ladi demak mana shular ikki yillik noparazit begona o'tlarga misol bo'ladi endi uchinchi e, demak noparazit begona o'tlarni uchinchi turi bu Uh, ko'p yillik begona o'tlar ko'p yillik begona o'tlar deganda demak ko'p yillik begona o'tlar bu uh, vegetatsiya davri uzoq davom etadigan begona o'tlarga ko'p yillik begona o'tlar deyiladi ko'p yillik begona o'tlarni bir yillikdan farqi ham vegetatsiya davri uzoq davom etadi ham ko'p yillik begona o'tlarni ildiz sistemasi o'ta baquvvat rivojlangan bo'ladi yani endi bundan tashqari yana ko'p yillik begona o'tlar ham vegetativ yo'llar bilan ham generativ yo'llar bilan ko'payadi ya'ni bir yillik begona o'tlar asosan bilib oldinglar faqat urug'i ya'ni generativ yo'llar bilan ko'payadi lekin ko'p yillik begona otlar ham urug'idan ham e, vegetativ yo'llar ya'ni ildizi ildiz, e, ildiz poyasi bargi e, orqali yani ham ko'payishi mumkin endi ko'p yillik begona o'tlarni o'z keladigan bo'lsak demak ko'p yillik begona o'tlar demak e, ildizini tuzilishiga ko'ra yettita guruhga bo'linadi ya'ni birinchi guruhi bu e, popik ildizli begona o'tlar ya'ni buni ildiz sistemasi demak qisqa e, qisqa e, demak popik holatdagi e, ildizdan e, tashkil e, e, topgan bo'ladi bunga masalan ko'proq bizda eng ko'p tarqalgani mana e, suchka degan begona o't bor demak mana shu popik ildizli begona o'tlarga misol bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam mana ildiz bachkili degan begona o't bor demak e, ikkinchi turi ildiz bachki bu ildiz bachki degani e, asosiy o'q ildizidan tashqari ikki metr qo'shimcha e, ikki metr chuqurlikka kirib boradigan qo'shimcha ildizi ham bor masalan bunga misol qilishimiz mumkin mana qo'y pechak hammamiz bilamiz mana dalalarga kirganmiz demak e, dalada ayniqsa paxta o'sib turgan dalada qo'y pechak juda yam keng tarqalgan o'zbekistonda demak shu qo'y pechakni yulganimizda dastlab asosiy ildiz demak e, yulinadi undan keyin qo'y pechakni tortib yulib olamiz desek demak yerni yon bag'irlab ketgan holatda ikki metr undan ham uzun e, demak qo'shimcha ildizi bo'ladi demak mana shu e, ya'ni qo'y pechak bu ildiz bachkali begona o't hisoblanadi demak ildiz bachkada ikki metrdan tashqari e, asosiy ok o'q ildizidan tashqari 2 metr chuqurlikkacha kirib boradigan demak qo'shimcha ildizi yani ham bo'ladi yani endi keyingi guruhi bu e, ildiz poyali begona utlar ya'ni ildiz poyali degani demak ildizi poya shakliga aylangan begona utlar tushunamiz masalan mana bunga kiradi ajriq. eng ko'p tarqalgan bizda g'umay qamish e, xilol yoki bo'lmasa mahalliy tilda buni assalomu e, alaykum deydi chunki bugun e, yulib tashlasangiz ertaga yana chiqadi demak mana shular ildiz demak poyali begona misol bo'ladi endi yani, keyingisi ildiz singilli begona ildiz singilli begona deganda demak asosiy ildizii ildizi mayda singilcha tuganak holatdagi tuganaklar bilan tugaydi masalan bunga qaysi begona kiradi masalan zubturim degan begona bor hammamiz bilamiz asosan zubturim ariqni bo'ylarida o'sadi xuddi otquloqqa o'xshaydi lekin uni bargini bandi bo'lmaydi bargi birdaniga ildiziga e, tutashib ketgan bo'ladi e, agar mana shu zub turimni bargini yulib olaman desangiz demak bargi yulinmaydi bargini demak shilib olishimiz mumkin endi shu zub turimni ildizini kavlab oladigan bo'lsak demak shu zub turimni ildizida mayda tuganakchalar hosil bo'lgan bo'ladi demak bu shu shingil e, ildizli begonotlarga misol bo'ladi endi bilib olinglar zubturum bu farmasevtika sohasida juda ham dori dorivor <laughs> o'simlik hisoblanadi uni mana shu ildizidan bargidan demak oshqozonni oshqozon og'riqlariga juda yaxshi demak dori vositalari bugungi kunda tayyorlanib kelinadi Ya'ni keyingi begona o'timiz bu demak ildiz piyozli begona o't ildiz piyozli degani asosiy ildizi piyoz bilan tugaydi masalan bunga kiradi mana yovvoyi sarimsoq yovvoyi piyoz e, kabi begonotlarimiz bor demak bular shu ildiz piyozli begonotlarga misol bo'ladi keyingisi esa sudralib o'suvchi ko'p yillik begona ya'ni sudralib o'suvchi ko'p yillik begona asosan bizni o'zbekistonda keng tarqalgani ayiqtovon ya'ni buni poyasi yer bag'irlab demak o'sib rivojlanib boradi demak e, noparazit begona utlarni o'zi demak 3 turga bo'linar ekan ya'ni 1 yilliklar ikkiyilliklar va ko'p yilliklarga bo'linar ekan demak bir yilliklar to'rt guruhga bo'linar ekan efimellar haqiqiy bahorgilar kuzgilar va qishloqchilar endi ikki ikkiyilliklar deyarli o'zbekistonda uchramaydi endi ko'p yilliklar esa demak ildizini tuzilishiga ko'ra yettita guruhga bo'lamiz bo'lamizkan buni yuqorida sizlarga aytib o'tib ketdim endi biz begona otlarga samarali kurashishimiz uchun eng avvalo begona o'tlarni dalada uh, tarqalganlik darajasini bilishimiz kerak yoki dalani necha foiz dalani ifloslangan ifloslantirilganini bilishimiz kerak ya'ni shunga qarab turib biz begonotlarga qarshi kurashish chorasini belgilaymiz ya'ni dalada begonotlarni tarqalish darajasini bugungi kunda ikki usul bilan aniqlaymiz ya'ni birinchi usul demak slaydda de ko'rib turibmiz ko'z chamalash usuli bilan ikkinchi usul aniq yoki miqdoriy tortish usuli hisoblanadi yani ko'proq bizda de demak ko'z ko'z bilan chamalash usuli ko'proq ishlatiladi ya'ni bu ko'z bilan chamalash usulida bitta narsani bilib olinglar begona o'tlarni dalada tarqalish darajasi taxminan olinadi ya'ni bunda biz bu usulda foydalanishda akademik maksovni to'rt balli shkalasidan foydalanamiz ya'ni birinchi bal bu demak dalada begona o'tlar madaniy ekinlarga nisbatan besh foizgacha tarqalgan bo'lsa ikkinchi balda esa besh foizdan yigirma besh foizgacha tarqalgan bo'lsa uchinchi balda yigirma besh foizdan ellik foizgacha tarqalgan bo'lsa hamda to'rtinchi balda esa begona otlar madaniy ekinlardan ko'p miqdorda tarqalgan bo'lsa endi bu usulda aniqlashimiz uchun dalani demak diagonal bilamiz har qanday dalani ikkita diagonali bo'ladi shu diagonal bo'ylab yurib boramizda uchraganki begona otni terib daladan tashqariga olib chiqamiz hamda ularni guruhlarga ajratib demak saralaymiz va shu daladagi madaniy ekinni ko'chat qalinligiga qarab turib demak mana shu balni qaysi biriga to'g'ri kelishiga demak qarab to'g'ri kelishini aniqlab turib shunga qarab turib kurash chorasini demak belgilaymiz endi aniq yoki miqdoriy tortish usul desa demak bu usul ko'proq mana ilmiy tadqiqot ishlar olib boradigan insonlar yoki bo'lmasam ilmiy tadqiqot institutlarida shu begonatlar tarqalish darajasini aniqlashda ko'proq mana shu usuldan foydalanadi buning uchun demak bir metr yoki bo'lmasam mana nol yigirma besh nol besh yoki bir metr kvadrat bo'lgan ramkani olib dalani o'n o'n besh joyiga qo'yamiz masalan dalada bug'doy o'sib turgan bo'lsa demak bir metrlik ramkani o'nta yoki o'n beshta joyga qo'yib mana shuni ichidagi begona o'tni hisoblaymiz hisoblab turib endi daladagi bug'doyni ko'chat qalinligiga demak solishtirib turib demak begona otlarni tarqalish foizini demak o'rganib olamiz demak sizlar bilan bugungi ma'ruzamizni qisqacha mazmuni shundan iborat e, agar e, tushunmagan bo'lsanglar yoki savollar bo'ladigan bo'lsa bemalol e, demak e, telegramimga yoki telefon e, raqamimga yoki elektron pochtamga murojaat qilishinglar mumkin e'tiboringlar uchun rahmat